Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar va hurmatli kanalimiz a'zolari, kanalimiz mehmonlari, kanalimizga xush kelibsizlar. Xudo xolasa, bugun inshaalloh mana o'sha boshlagan ishimizni ham yakuniga yetkazib oldik. Endi shuni sizlarga shu ishimiz haqida ozgina qisqacha ma'lumotlarni berib, shu abzor qilmoqchimiz. Xudo xolasa, qani bo'lmasam ishimizni davom ettiramiz. Xo'p, hozir mana devorlarimizga bu tomonlarida zaborlarımız uydu orka tamamı. Onu şu 3D fasonda, yani halasa 3D şekilde bugün bu tamamlarımız. İyi, iyi, yani asosiy uyumuzun asosiy kısmını, yani oldu tamamı da 3D olmak şekilde bulundu. Sokullarımızı granit kalatıya uşatıp, bu yan travertin nakını gel. Şimdi bunu travertin naklarını, şu hizmetlerine gel kesik. Apisaniyada şu ustalarımızın numarları, telegramları yazılıyor, kirip bemalol bog'lanib so'rashinglar mumkin. Hozircha asosiy ishni davom ettirsak-da, shu ishni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bu o'sha uyda orqa tomonlari. O'sha tomonimiz fasadlari. Kvadrat metrlarini qisqacha o'sha qancha rasxodga ketadiganini aytib o'tadigan bo'lsak, endi baribir so'rashinglar mumkin. Qancha ketadi, 1 kvadratiga qancha bo'ladi, necha kvadrat qanchaga bitadi? Buni 1 kvadrat metrini usta xizmatini o'zi 30 ming so'm, 35 ming so'mdan mana shu o'sha 3D roaming bilan o'sha sokullar bilan shu holatga keltirilishi, xizmatini o'zi, usta xizmatini o'zi va rasxodi bilan bo'ladigan bo'lsa, hozircha o'rtacha 7-8 dollardan qilinyapti. Şu materyaller bilan birga usta xizmati ichida 800 dollardan. Endi balki bundan pastroq, balki bundan ko'proq bo'lishi mumkin. Xo'p, endi yuzol tomon keling. Endi ko'cha qismimizni, demak, mana oldi tomonini ko'rsataylik. Mana derazalarimizni atroflariga shu albasini tegilarimiz yopishtirilgan. Bu tomonimizdan 3D palasada bo'lganda va derazamizning pastki qismlariga g'ishli sifat qilib, bir 3D bo'lingan bular. Oldi zo'rlarimizni, demak, mana o'sha granitga o'xshatib, chiroyli qilib ustalarimiz bilan birgalikda xudo xolasa bunaqa holatga keltirildi. Inshaalloh bularni ham videolarni alohida sizlar uchun ko'rsatib boramiz. Bularni ham rolga qo'yganmiz inshaalloh. Kanalimizda kuzatib borsanglar, xudo xolasa ko'rib olasizlar. Uyimizni mana asosiy darvoza oldi qismi. Ustunlarimizga. Ustunlarimiz ham albatta tagilar bilan qoplangan. Tepa karamalari va pastki karamalari qo'llanishi qilingan. Darvozamiz atrofiga unaqangi o'ta gulli naqshli shunaqa tagilar yopishtirmadik. Oddiyroq bo'lishini xohlaganlik uchun o'sha zakazchimiz uchun oddiyroq bo'lishga harakat qildik, xohlasa. Endi qismlarni ham demak uyda ichkari tomonlarini ko'rsatsak. Bu uyda darvozaxonamiz ichki qismlarida, demak darvozaxonadan kirganda mana bu tomonimizda shunaqangi mana naqshli gullarimizda tomonlarni uyladi, shular tayyor gullar darvozasini ichagilarimiz tayyor bo'ladi, shular yopishtirilgan. Keyin biz mana bezaklarini keyin yopishtirgandan keyin gullarni ochib chiroyli bo'lishga harakat qildik. Panolarimiz atrofidagi mana ichkari gullarimizni o'sha arqon sifat qilib o'zimizni o'sha ichkarisidan bo'ladi. Mana fasonda qilindi. Albatta tegilamiz, markalarimiz qilingan. Sokullarimiz ham iloji boricha o'sha tepadagi travertinimizni tepa qismiga moslab
Bu asosan darvozani oldi tomonlardan boshlanadi. Legabondimiz kelganimiz yo'q ekan. Ustalarimiz bizni bog'lab, so'rab bilan nima qildi.